Dunyo bo'ylab har 15 soniyada bir kishi jinsiy aloqa orqali turli xastaliklarga chalinadi. Jinsiy yo'l bilan yuqadigan xastaliklarning eng keng tarqalgan turi bu gepatit B va C viruslaridir. Kasallik qon, so'lak, siydik, sperma, ona suti va boshqa tana suyuqliklari orqali insondan insonga yuqadi. Infeksiyalangan odamning tana suyuqligi to'g'ridan-to'g'ri sog'lom odamning organizmiga kirib, virusli immunitetlarni paydo qila boshlaydi. Gepatit virusini jinsiy yo'l bilan yuqtirish ehtimoli juda yuqori. Birinchi davrdagi kasallik odatda simptomsiz bo'lganligi sababli sherigingiz gepatit B'ning tashuvchisi yoki yo'qligini aniqlash deyarli mumkin bo'lmaydi. O'tkir gepatit bilan og'rigan bemorlarning yosh tarkibi ham sezilarli o'rin tutadi. Ular asosan 15 yoshdan 29 yoshgacha bo'lgan odamlar, ya'ni aholining jinsiy jihatdan eng faol qismi. Agar juftliklardan biri ushbu virus bilan zararlangan bo'lsa, ammo zararlanmagan odam gepatitga qarshi emlangan bo'lsa, kasallik unga yuqmaydi. Turmush qurishdan oldin juftliklar albatta tibbiy ko'rikdan o'tishi va virusga qarshi to'liq emlash kursini olishlari shart. E'tibor bering, himoya vositalarining ishonchliligiga hech kim hech qachon kafolat bera olmaydi. Gepatitga chalingan inson nafaqat jinsiy aloqaga rioya qilishi, balki shaxsiy gigiyenik qoidalarga ham amal qilishi zarur. Jinsiy aloqada turli kasalliklardan saqlanishning 100% kafolati bu ikki butkul sog'lom erkak va ayol o'rtasidagi jinsiy munosabatdir. Qadrli kuzatuvchilar, kanalimizga obuna bo'lish va savollaringizni izohlarda yozib qoldirishni unutmang. Keyingi videoda onadan bolaga gepatit virusining yuqishi va uni oldini olish haqida batafsil ma'lumot beramiz.